Toshkentda xavfli virus tarqalayotgani aytilmoqda. Asosiy shikoyatlar yuqori harorat, mushaklarda og'riq, bosh og'rig'i, keyin esa kuchli yo'tal. Ba'zida kasallik pnevmoniya bilan kuchaymoqda. Eng yomoni kasallikning belgilari bir oydan ortiq davom etadi. Virus ko'pincha bolalarga ta'sir qiladi. Ularda pnevmoniyaga olib keladi. Shifokorlar immunitetingizni mustahkamlashni, yaqinlar bilan davraviy muloqotlardan uzoqroq turishni, o'zingizni va yaqinlaringizni himoya qilish uchun zarur choralarni ko'rishni tavsiya qilmoqda. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Medvedev G'arbning Rossiyaga qarshi to'liq urushini e'lon qildi. AQSh va NATOning boshqa a'zolari Kursk va Bryansk viloyatlariga zarba berish uchun o'z raketalaridan foydalanganidan so'ng Rossiyaga qarshi to'liq urushga kirishdi, deb ta'kidladi Rossiya Xavfsizlik Kengashi raisining o'rinbosari Dmitriy Medvedev Al Arabiya telekanaliga bergan intervyusida. Bu shubhasiz jang harakatlarining borishini va yuz berayotgan voqealarni o'zgartiradi. Chunki NATO bloki, Vashington va ushbu ittifoqning boshqa ishtirokchilari amalda bizning mamlakatimizga qarshi gibrid urush emas, balki to'laqonli urushga kirishganidan dalolat beradi, dedi Medvedev. Bu oqibatsiz qolmaydi, deya qo'shimcha qildi u. Berilgan zarbalar allaqachon o'z ta'sirini ko'rsatganini ta'kidlab. O'zbekiston migrantlarni rivojlangan davlatlarga jo'natadi. 2025 yilda 200 mingdan ortiq O'zbekiston fuqarosi iqtisodiy rivojlangan mamlakatlarda ish topishi mumkin bo'ladi. Bu haqda 20 noyabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasida hukumatning harakat dasturi taqdimotida Bosh vazir Abdulla Aripov aytib o'tdi. Dasturning ustuvor yo'nalishlari qatorida mehnat migratsiyasini tizimli tashkil etish va migrantlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash ham bor. Faqat 2025 yilda Germaniya, Buyuk Britaniya, Yaponiya, Koreya Respublikasi, Isroil, Kanada kabi iqtisodiy rivojlangan 21 davlatda 200 mingdan ortiq fuqaroni ish bilan ta'minlash choralarini ko'rish rejalashtirilgan. Polsha, Turkiya, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari va boshqalar, dedi hukumat rahbari. Migrantlarni tayyorlash uchun kasbiy mahorat va chet tillarini o'rgatish rejalashtirilgan. Hukumat shuningdek bir yoki ikkita asosiy sohaga qaramlikni kamaytirish uchun mehnat bozorlarini diversifikatsiya qilish bo'yicha ishlarni davom ettiradi. Toshkentda metro va avtobus uchun yo'l kira narxi ochmoqda. 2025 yil 1 yanvardan Toshkent shahrining jamoat transporti yo'nalishlarida avtobus va metropolitenda naqd puldagi yo'l kira haqi oshadi. Bu haqda 25 noyabr kuni qabul qilingan Toshkent shahar hokimining Toshkent shahridagi jamoat transporti tizimida yo'l kira haqini to'lashda elektron to'lov tizimidan foydalanishni rag'batlantiruvchi tariflarni joriy etish to'g'risidagi qarorida so'z boradi. Unga ko'ra quyidagi cheklangan tariflar belgilanmoqda. Bir yo'lovchi qatnovi uchun cheklangan tarif 3000 so'm. Bunda bir yo'lovchi qatnovi uchun bir martalik to'lovni elektron to'lov tizimi orqali amalga oshirilganda rag'batlantiruvchi chegirma qo'llanilgan holda 1700 so'm undiriladi. Bir yo'lovchining bagajini tashish bo'yicha xizmat uchun 4000 so'm. Qatnovlar soniga bog'liq holda belgilangan tarif rejalashtirilgan. Ularni hisoblash uchun cheklangan tarif 1600 so'm. Qatnovlar soniga bog'liq holda belgilangan transport kartalarining va transport kartalaridan foydalanilgan holda 1 soat ichida bir yo'nalishli yo'lovchi transportidan boshqasiga o'tish sonidan kelib chiqqan holda imtiyozli va bepul tarif rejalarining narxlari o'zgarishsiz qoldiriladi. Toshkent shahri yo'nalishlaridagi barcha avtobuslar salonida yo'l kira haqini naqd pulda olish amaliyotidan voz kechiladi va yo'l kira haqini faqat elektron tarzda qabul qilish amaliyoti joriy etiladi.
AQSh yadroviy tiyib turish strategiyasini o'zgartirishga qaror qildi. Pentagon ko'plab yadroviy dushmanlar qo'shma shtatlar, uning ittifoqchilari va hamkorlari xavfsizligiga tahdid qilmoqda. Shu sababli yadro strategiyasini o'zgartirish zarur edi, deyiladi Pentagon bayonotida. AQSh mudofa vazirining yadro va ommaviy qirg'in qurollari siyosati bo'yicha yordamchi o'rinbosari Richard Johnson bilan Xitoy va Rossiyaning yadroviy salohiyati ortib borayotgani hamda yadroviy qurollarni nazorat qilish bo'yicha kelishuvlar yo'qligi nuqtai nazaridan yadroviy tiyib turish vositasi ekanini bildirdi. 2030-yillarga tayyor bo'lish uchun biz yadroviy kuchlarimizni, qo'mondonlik va boshqaruv tizimini va infratuzilmani modernizatsiya qilishimiz kerak. Bu bizga moslashuvchan bo'lish va yangi chaqiriqlar, tahdidlar yoki o'zgarishlarga moslashish imkonini beradi. Shuningdek, o'zgarishlar doirasida qit'alararo ballistik raketalar uchiradigan yadroviy suv osti kemalarining tayyorgarligi oshirilgan, deya ta'kidladi AQSh strategik barqarorlik qo'shma shtabi direktori o'rinbosari Grant Shrayder. Ukraina Rossiya hududiga uzoq masofali fransuz raketalari bilan zarba berish huquqiga ega. Fransiya tashqi ishlar vaziri Jean-Noel Barro bu haqda BBC'ga bergan intervyusida ma'lum qildi. Fransiya TIF rahbari Ukraina o'zini himoya qilish maqsadida zarba berishi mumkinligini ta'kidladi. Ammo Rossiya hududida fransuz qurollaridan foydalanish holatlarini tasdiqlamadi. Uning so'zlariga ko'ra, G'arb ittifoqchilari Ukrainani qo'llab-quvvatlashda cheklovlar o'rnatmasliklari va qizil chiziqlar belgilamasliklari kerak. Barro fransuz qo'shinlarining Ukrainadagi janglarda ishtirok etishi mumkinligi haqidagi savolga biz hech qanday variantlarni istisno qilmaymiz, deb javob qaytardi. Tez orada Rossiya yana Oreshnikdan foydalanishi mumkin. ICV bu Amerika urushni o'rganish instituti tomonidan taxmin qilinmoqda. Rossiya yaqin kunlarda bir xil yoki o'xshash ballistik raketalarni qo'shimcha sinovdan o'tkazib, xuddi shunday retorik effektga erishishi mumkin. Rossiya manbalari raketani sinovdan o'tkazish uchun 23-24 noyabr kunlari Rossiya havo hududining bir qismini yopishini ma'lum qildi, biroq qaysi turdagi raketalarga aniqlik kiritmadi.